Molimizdan zontni olish jarayonida nima chiqar ekan? Aka qo'yib yuboring. Oho. Aytdimi? Mana bitta mana paxirga yuvib tashlaymiz. Mana, oho, mana. Ko'ring buni. Oyinchi. Mana aynan simlar, mana yerda miq ham bor. Mana miqchani tikka qilingchi. Qani? Qo'lingizga tashlangchi. Ikkita ekanmi? Oho, ana ko'rdingizmi? Aka sechkaga qo'ying. Metallon bo'lib ketdi aka. Aytdim, bu molingizda aniq sim bor. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastki nomer qoldiramiz. Farg'ona Beshariq. Hozir Qoraqo'yli qishlog'idamiz. Kanalga obuna bo'linglar. Shunaqangi qiziqarli videolar chiqarib borishga harakat qilamiz. Hozirgida mana shunday bo'lyapti. Qani tortingchi? Nechta ekan bitta? Mana Ikkitami qani? Ikkita mixi bor ekan. Voy. Mana shunaqa mixlar. Chorvaga ehtiyot bo'linglar. Qarab beringlar.